Atosi o'lmagan kim bor, anosi o'lmagan kim bor? Voy, yaxshimisiz? Eski tuski soch chiganlar bormi? Yo'q, yo'q edi. Ebe, mana bu patakni tarasa bir qop chigal tushadi. E, bo'pti, boring, boring. E, to'xta. Yaqinda seni uyingga katta balo keladi. Qanaqa balo? Qanaqa baloligini aytmadingiz-ku. A? Odamlarim tekinga aytmaymiz deyapti. Pulimiz yo'q edi. Yolg'on aytgan Xudodan qo'rq. Balo дважды keladi. Voy, men bo'lmasa qarab kelaychi. Odam yomon charchadi. Oyi, Anor, anor, biya bolinan. e, kim bu? Kim kirgizdi buni uyga? E, bor, chak, chak. Ey, mana haydamaman sanga fol ochaman. Ertaging boshqasiga aytasan. To'xta. Belli man ketaman, lekin man sani ko'zingda серьезный problema ko'ryapman. Qanaqa problema? Rostdan shunaqa bo'ladimi? Hay peshonada. Nima qilsa bo'ladi, aka? Manga bo'rining tirnog'i bor. Taqib yurasan, qaytaradi. Bering, bering, aka. Yana 100 dollar. Oyi, bo'pti, men ketdim. Bu ham sani bachangmi? Ana, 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 ana ko'rinyapti, ko'rinyapti. Nima ko'rinyapti? Qap qora. Qap qora narsa, qorong'ulik. E, uzr, bu qo'lim kiritdi. Bunisini ko'ring. Podvalda hech narsa yo'qmi? Yo'q. Qara, lekin yana balo qazo bo'ladi. Eringni moshina urib bo'ladi. Voy, erim 5 yilon o'lib ketgan-ku. Moshina urib bo'lganmi? Yo'q. Ko'rdingmi, kam pul berganim uchun odamlarim xato aytyapti. Alav yoqib ustidan 10 marta sakraysan. Ana shu qizing ersiz otadi. Voy, qizim emas, kelinim bu. Unda bu tug'maydi, qisir otadi. Oyijon! Ana shu bachalarning hayoti xavf ostiga. Ay,